Ota, mollarga qaradingizlarmi? Ha, yaxshi qaragan. Onajon, nima aytdi bu? Nima aytdi? Unga qara, xotin. O'zim singlim-ku. E, bizlarga kelyaptimi bu? Ha, shahardan bizlarga kelyapti. Ay, man darvozani ochaman, xotin. Hozir man sizni ochaman. Qayni singlim keldi mana. Ibi, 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 bu yerga man kelib qoldi. Berachi. Opajon, assalom. Yaxshi kelibsizlar. Yaxshi keldingiz, sog'inib yaxshimi? Sen ham hayronman. Shunaqa kiyib keladilar. Yo'q. E, senda doim yo'q o'zi. Ha, hormanglar, charchamasizlarmi, opa singillar? Mana qara, xotin, senga bitta savol bor. Rostdan ham sizlar o'zi opa singilmi? Ha? Endi san bo'lyapti bu zo'rda. Man 9ta tug'ganman, dadasi holbuki tug'magan. Boring, ishingizni eting. Turib tururkan kimlar ekandin. Bu odamgina tuzalmadi. Singlim desam ham gapirib o'tiribdi. Qarada. Hozir Vay bana. Opa, nima qildingiz pochchamni? Battar bo'lsin. O'lmaydi. O't ishing etsin. Vay bana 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 vay vay. Man sizga gapiryapman. Aytasizmi? Yanga, nima qilib kimlar? Hozir amaking bilan.